Diqqat, tezkor xabar. Isroilda oxir zamon alomatlari ro'y beryapti. Isroilga ommaviy hujum boshlandi. Bu safar Eron yoki Livan tomonidan emas. Shu kunlarda sodir bo'layotgan g'ayritabiiy hodisalar ketma-ketligi butun dunyoni hayratga soldi. Hammasi bir necha hafta avval Isroil osmonida quzg'un va qarg'alarning misli ko'rilmagan darajada ko'p to'planishidan boshlandi. Minglab qora qushlar shahar osmonida aylana yasab qichqirib uchishib, ko'pchilikda vahima uyg'otgan. Kuni kecha esa Isroilning Netivot shahri haqiqiy ara bosqiniga duch keldi. Guvohlarning aytishicha, 10 minglab arilar nafaqat shahar osmonini to'sib qo'ygan, balki uylarning har bir tirqishga kirishga urinib, xonadonlarni butunlay egallab olmoqchi bo'lgan. Ekspertlar buni bahorgi tabiiy jarayon deb atashsa-da, aholi uni falokat daragi deb qabul qilmoqda. Rasmiylar odamlarga uylardan chiqmaslikni, eshik derazalarni mahkam yopishni buyurdi. Eng e'tiborli jihat shundaki, o'sha kuni Isroil harbiy samolyoti dushman qarshiligi bilan emas, balki arilar tufayli parvozdan to'xtatildi. Minglab asalarilar dvigatelni qoplab olib, uni havoga ko'tarilishiga yo'l qo'ymagan. Bugun esa tarmoqlarda tarqalgan navbatdagi video voqealar ketma-ketligiga ramziy xulosa yasab berdi. Unda bir qarg'aning baland ustun tepasiga o'rnatilgan Isroil bayrog'ini xuddi maqsadli ravishda cho'qib, uni pastga qulatayotgani aks etgan. Xo'sh, ketma-ket sodir bo'layotgan bu voqealar sizningcha tasodifmi yoki yaqinlashayotgan